Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xabar. Ramazon Qodirov Chechenistonlik imomlarga bittadan avtomobil va 1100 AQSh dollaridan pul tarqatdi. Yangi granta va pullar har bir imomga shaxsan topshirildi. Jami avtomobillar soni 309 tani tashkil qilgan, deyiladi xabarda. Bizning kuzatishda davom eting, sog' bo'ling, salomat bo'ling.